Men siz videoni boshlab yuboribsizlarmi? Qalaysizlar o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Bir-birimizni anchadan beri ko'rmayotgandik, to'g'rimi? Havolar ham ancha sovib ketdi. Yoningizga bitta choymi, kofemi issiqqina damlab olinglar. Men sizlarga zo'r video olib beraman. Ketdik. O'rtoqlar, YouTube kanalimizga ham anchadan beri video joylashtirmayotgandik. Shuning uchun kelinglar bugun sizlarga Megavan kompaniyasida sotuvda nima texnikalari bor, hamma texnikalarni bitta-bittadan sizlarga video obzor qilib beraman. Ko'rayotganingizdek texnikalarimiz ham soni kamayib qoldi. Hozir bitta-bitta tushuntirib beraman. Savollar bo'lsa, izohlarda yozib ketasizlar. O'rtoqlar, videomizni Lowell texnikasidan boshlashga qaror qildik. Chunki bundan oldingi reklamalarimizda bu texnikalarimizni sizlar halol narsaga sotib olsanglar bo'ladi degandik. Bu modelimiz Lowell 955K modeli 3 kubalik pogrushik. Bu texnikamiz karyerga moslashtirilgan texnika hisoblanadi. Ko'rayotganingizdek oldi laboy qismlarigacha panjara bilan ta'minlangan. Texnikamiz 3 kubalik VCHI motor bilan ta'minlangan, 6 silindrlik topливо sistemasi apparatli. Bu pogrushikimiz chidamli va mustahkam hisoblanadi va biz keyingi texnikaga o'tamiz. O'rtoqlar, biz video olamiz deguncha yomg'ir ham yog'ib ketdi, qaranglar. Ana endi ikkinchi texnikani sizlarga tushuntirib o'taman. Lowell 935F modeli. Bu texnikamiz 2 kubalik pogrushik, joystick upravleniyasi, dvigateli VCHI, bu ham 6 silindrlik, topливо sistemasi apparat. Bu texnikamiz ham mustahkam texnikalardan biri hisoblanadi. O'zini zo'r ko'rsatib kelyapti shu kungacha. O'rtoqlar, ana endi gal kolesli ekskavatorlarga. Kolesli ekskavatorlarimizni ichida bu eng kichkinasi Lowell FP90 modeli. Bu texnikamizning kovushi 0.3 kublik kovush o'rnatilgan. Texnikamiz juda ham mustahkam va sifatli. Koreyskiy bu texnika olganinglardan ko'ra shuni albatta sotib olishinglarni maslahat beraman. O'rtoqlar, keyingi texnikamiz kolesli ekskavator. Xitoy mashhur brendlardan biri. Bauding 135 talik modeli. Texnikamizning kovushi 0.5 lik kovush turibdi. Texnikamizga bemalol gidromolt o'rnatib ishlatsanglar ham bo'ladi, ekskavator sifatida ham foydalansanglar bo'ladi. Bu texnikamiz ham Megavan kompaniyasida sotuvda mavjud. O'rtoqlar, ana endi sizlarga biz eng ko'p sotadigan texnikalardan biri Howa V5X ni ko'rsatib o'taman. Bu texnikamizdan Megavan kompaniyasida ikki xil rangidan sotuvda mavjud. Oq hamda seri rangi. Komplektatsiyalari, turlari bo'yicha bitta spalnilik va ikkita spalnilikdan sotuvda bor. Texnikamizning borti 9 metr, kuzov ko'tarishi, gruzopodyomli texnikaniki 18 tonna. Texnikamiz VCHI motor bilan 270 ot kuchiga ega bo'lgan dvigatel bilan ta'minlangan va sizlar bemalol bu texnikaga gaz o'rnatsanglar ham bo'ladi. Hammamiz bashinli ekranni ishlaganini, tik turgan holatini ko'rganmiz. Bashinli ekran yig'ilgan holatda mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Tanishinglar, bu Giraffe SMK 500 modeli 5 tonnalik bashinli ekran. Bu zamonaviy ekranlardan bittasi deb bemalol aytsak bo'ladi, chunki bu ekranimizda kabinasi yo'q. Tepaga chiqib boshqarilmaydi. Bu distansionniy upravleniyada pulti bor, masofadan turib boshqarsanglar bo'ladi. Xabaringlar bor, avtokranlar bugungi kunda rastamoshka narxi oshib ketgan. Shuning uchun sizlarga taklif 5 tonnalik hamda 10 tonnalik bashinli ekranlarimiz ham tayyor turibdi. Bemalol o'shalarni xarid qilsanglar bo'ladi. Agar furgonlarni kichkinaroq variantlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, bizda taklif bor. 5.2 tonnalik Sinatrak Homan H3 kabinasidagi sifatli bo'lgan texnikalarimizdan biri. Buni 3 xil turdan sotuvda bizda mavjud. Bartovoy ko'rinishdagi, tentli ko'rinishdagi va furgon variantidagi ko'rinishdagilari sotuvda bor. Texnikamiz zavodskoy gazlik 2 dona 140 talik gaz ballon bilan jihozlangan. Bitta zapravkada 500 km masofani bosib o'tadi. Bu texnikani modelini sizlarga tushuntirib o'tirmasam ham bo'ladi, chunki sizlar yoddan bilasizlar.
Megavan kompaniyasi eskidan Lugong texnikalarini sotib kelgan. Bu yerda asfaltni bosish uchun mo'ljallangan katogimiz, gruntovoy katogimiz, pogrushkalarimiz turibdi. Birin-ketin aytib o'taman. Lugong 6208 9 tonnalik asfalt bosish uchun mo'ljallangan katog, yonida turgan 16 tonnalik vibra katogimiz, u ham Lugong zavodida ishlab chiqarilgan. Orqasida esa 1.8 kublik pogrushklar, richak hamda joystick upravleniyasi bilan ta'minlangan pogrushklar. Undan ham orqasiga o'tib qaraydigan bo'lsak, 3 tonnalik asfalt bosish uchun mo'ljallangan mini katoglar. O'rtalar, shu bilan videomizni yakunlaymiz. Sizlarga sotuvda tayyor bo'lgan texnikalarni ko'rsatib tushuntirib berishga harakat qildim. Videomizni tezlashtirib yubordik. Agar sizlarda qanaqadir savolinglar bo'ladigan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Aytgancha, bizlarni qo'llab-quvvatlash yodingizdan chiqmasin. Obuna bo'lib qo'yinglar, like tugmasini bosib qo'yinglar.